Berdiqulov Turg'unman men. Shu 2001larga 2001larga shu she'rim bor edi. Shunga 2019 she'rdan bosaman. Zeriksam ko'cha kuyda bir o'zim aylanaman. Faqat meni bir savol qiynaydi, men qachon uylanaman? Faqat jiyan to'y qilyapti. Xotin endi boy qilyapti. Aytiladigan bir so'z qolib qolyapti. Men qachon uylanaman? Sinib tashlab tegib ketdi. Yurak bag'rim tilib ketdi. Aytiladigan bir so'z qolib ketdi. Men qachon uylanaman? Kunda qisqalab turish jonga tegdi. Uyada endi bo'ydoq davr o'tib boradi. Men qachon uylanaman? Tog'a ana xotin olgan moshina oldi. Moshina olgan Qotira. Xotin oldi. Aytiladigan bir so'z qolib ketdi. Men qachon Men qachon uylanaman? Qattiroq. Shovullaydi bir xona, sho'rma deyman peshona. Aytadigan bir so'z qolib ketdi, men qachon uylanaman? Teng tenglarning bolasi bor. Ba'zi jo'ralarning ikkitadan onasi bor. Teng teng tenglarning oshalarimning ikkitadan bolasi bor. Men qachon uylanaman? She'rimning davomi bor. Sevgilimga aytadigan bir so'zim bor. Men shu Teshiktoshdaman, men Teshiktoshdaman. Shu agar bironta ana bo'lsa, xizmat bo'lsa, men shu yerdaman, Teshiktoshdaman men. Hali mana bunaqa ketib qolganman Anapa tarafga. Hali bor hali u ketishga. Endi shu 2002larning talabiga Rossiya borsammikan? Qo'limda hunarim yo'q. Hunari bordim, qorni to'q. Rossiya borsammikan? Biroz ham ishlardim, katta-katta tishlardim, ko'pishga ham kirardim. Rossiya borsammikan? Joy ham solardim, xotin ham olardim. Rossiya borsammikan? Mana qishloqda zerikman, qizlarni ko'ribman. Birontasi menga sevaman deb aytmabdi. Shuncha qarag'an bilan menga sevaman deb aytmayapti. Bir do'stim kelgin dedi. Bu yurtni bilgin.